بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عزيزلر الله تعالى حمدلر بوسن يعني سيلر بلن بغن وچراش بروبمز صحبات عرف استدروبمز الله تعالى فضل كرم بلن منا كوني كيچا آي لاب هفت لاب كون لاب كتگانمز رمضان كزدتك رمضان تغاده رمضاننن چختك وحتى حيط بيرملر نشانلدك Alloh taolo hammamizdan tutgan ro'zalarimizni, solih amallarimizni qabul qilsin. Bu duo musulmonlar ichidagi eng mashhur duo. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan balkida salaf solihlardan bizlarga ta'lim bo'lib qolgan duo. Taqabbalallohu minna va minkum solihal a'mal. Alloh taolo bizlardan ham sizlardan ham solih amallarni qabul qilsin. Va o'tgan hayitlarni muborak qilsin. Ramazondan oldin Ramazonga tayyorlanish haqida ozgina suhbat qilgandik. Ramazonda inson birdaniga kirib, Ramazon oyiga amallarda nuqsonga yo'l qo'ymasligi, imkon qadar ko'proq zaxiralarni, ko'proq bir solih amallarni o'ziga zaxira qilish uchun, ajr mukofotlarini o'ziga zaxira qilish uchun e'tibor berish kerak bo'lgan ba'zi suhbatlar haqida gaplashdik. Lekin Ramazon ichiga gaplashmadik, to'xtadik. Chunki Ramazon ichi Alloh taolo baraka bersin. Ko'p da'vatchi ustozlarimiz, domlalarimiz bu haqida ko'p eslatdilar. Lekin Ramazondan keyin ham bugun Ramazon atrofida, lekin Ramazondan keyingi amallar haqida suhbatlashsak deb bugun qarshilaringizda turibmiz. Bugun suhbatlashmoqchi bo'lgan mavzuimiz Ramazon atrofida, lekin ikkita nuqtadan qaraymiz. Birinchisi Biz Ramazonni tugatdik. Roza tutdik, namozlar o'qidik. Xatmi Qur'on qildik, zikrlar qildik, sadaqalar qildik. Alhamdulillah. Buni biz bilishimiz kerakki, Alloh taolo bizlarga muvaffaq qilganligi uchun qildik. Ya'ni Alloh taolo bizlarga tavfiq berdiki, biz Ramazonni ana shunday solih amallar bilan o'tkazdik va gunoh ma'siyatlardan tiyildik. Imkon qadar Bu tavfiq. Birinchi bo'lib Ramazondan chiqqan inson musulmon mana shu narsaga e'tibor berib, buning shukrini qilish kerak. Alloh taolaga hamdlar aytish kerakki, bugun qarshimizda Ramazon keldimi, Ramazonmi bu boshqa oymi farqiga bormasdan turib, gunoh ma'siyatlarda davomli bo'lgan. Kishilar turibdi-yam, lekin Alloh taolo bizlarni shunday yaxshilikka muvaffaq qildimi? Demakki, bu Allohning tavfiqi. Bunga hamd aytishimiz kerak, buni shukrini qilishimiz kerak. Tavfiq nima? Tavfiq Alloh taolo bandani o'z holiga tashlab qo'ymasligi. Ariflarning ijmosi ekan hatto bu. Ya'ni tavfiq bandani Alloh taolo ko'z ochib yumgungacha bo'lgan miqdorda ham o'z holiga tashlab qo'ymasligi. Agar Alloh taolo bizlarni o'z holimizga tashlab qo'ysa, nafsimizga tashlab qo'ysa, holimiz nima ketishi o'zimizga ayon. Mana ko'rdik Ramazondagi ahvolimizni. Biz insonlarni dardimiz, davoimiz bir kosa taomu, bir piyola suv ekan. Bir burda non ekan. Yani undan uyog'iga yaramas ekan inson. Insonni toqat ko'targan narsa shu ekan o'zi. Endi mana shunaqangi bir toqatga ega bo'lgan inson o'z holiga tashlab qo'yilsa, nimalar qovarishi mumkin? Shuning uchun ham Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bizlarga duoni ta'lim berganlar. O'zot g'amgan, g'amga botgan insonlarga duo o'rgatib aytadilarki, Allohumma rahmataka arju va la takilni ila nafsi tarfata ayn va aslih li sha'ni kullah la ilaha illa ant. Ya Alloh, sendan rahmatingni umid qilaman. Sendan rahmatingni so'rayman. Va meni bir zumga ham, bir ko'zimni ochib yumgunimgacha bo'lgan miqdorga ham o'z holimga tashlab qo'ymagin. Va meni barcha holatim o'zing isloh qilgin, sendan boshqa iloh yo'q. Mana shu duo qilishni o'rgatganlar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. O'zlarining sunnatlarida ham bor. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith aslih li sha'ni kullah va la takilni ila nafsi tarfata ayn. Ey hayy va qayyum bo'lgan zot, ya'ni doim tirik, doim qoim bo'lgan zot, meni barcha holatim o'zing isloh qilgin va meni ko'z ochib yumgungacha ham meni o'z holimga tashlab qo'ymagin. Mana shu duo bizga o'rgatilmagan, chunki biz o'z holimizni tashlab qo'yilganimizda Alloh taolo bizlarga tavfiq bermaganida ahvolimiz tangida. Demak,
Alloh taolaga tavfiq uchun hamd aytamiz. Tavfiq haqida chuqurroq o'rganishga harakat qiladigan bo'lsak, bu Alloh taolaga tarafdan bo'ladi. Ya'ni tavfiq illoki Alloh beradigan narsa. Banda o'zi xohlab uni ola olmaydi. Biz shu paytgacha roza tutdik, shu paytgacha solih amal qildik, Qur'on o'qidik. Biz faqat otamiz musulmon bo'lgani uchun, musulmon oilada o'sganimiz uchun, o'zimiz ham musulmon bo'lganimiz uchun va xohlaganimiz uchungina qilmadik buni. Ya'ni buni o'zi kamlik qiladi solih amal qilish uchun. Tavfiq kerak. Alloh taolo muvaffaq qilishi kerak shu ishga. Atrofga qaraylik, qancha musulmonlar bor. Musulmon oilada o'sgan, bizga o'xshab, balki bizdan ko'ra solihroq, balki biz o'sgan muhitdan ko'ra solih muhitda o'sgan, solih oilada o'sgan olimlarning farzandidir. Qancha buyuk kishilarning farzandi hatto o'tgan, ko'rganmiz, bilganmiz, lekin ularda bugungi qilib turgan ishini ko'rsangiz, agar ya'ni insonni o'sgan muhitini o'zi, tarbiya olgan oilasini o'zi solih bo'lishga kifoya qilgani deydi, ibodatga, Alloh taolaga qullik qilishga kifoya qilgan deydi, o'sha insonlar hammasi qatordan qolmasdan solih ibodatli kishilar bo'lish kerak edi. Unday emas. Demakki, Alloh taolaning tavfiq kerak. Tavfiqni hattoki payg'ambarlar so'ragan. Payg'ambarlar Alloh taolaning valiylari, eng bandalar ichida Allohga eng yaqini payg'ambarlar. Shuayb alayhissalom. Va ma tawfiqi illa billah va alayhi tawakkaltu va ilayhi unib. Mening tavfiqim Alloh taolaning qo'lida. Va faqat men unga tavakkal qildim va qaytish ungadir. Unga qaytaman men dedilar. Alloh taolo payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga Muhammad alayhissalomga aytibdi. O'z zotining oldilarida risolat vaqtida eng og'ir damlarda yordamchi bo'lib turgan amakilari bordi Abu Talib. Hammamizga ma'lum va mashhur kishi. Musulmonlar Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga risolatni yetkazishda qanchalik yordamchi bo'lgan bo'lsalar, Abu Talib ulardan kam yordamchi bo'lmadi. Lekin Alloh taolo o'zi ilmi bilan, o'zi hikmati bilan Abu Talibga hidoyat bermadi. Va payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga bu narsani eslatib aytdiki: "Innalloha la tahdi man ahbabta walakinalloha yahdi man yasha." Siz yaxshi ko'rgan kishingizni hidoyatga boshlay olmaysiz, balki Alloh taolo o'zi xohlagan kishisiga hidoyat beradi deydi. Biz Ramazon oyidan chiqdik. Birinchi bo'lib shukr qilishimiz kerak bizga Alloh taolo tavfiq bergani uchun. Va bu tavfiqni bergandan keyin biz solih amal qildik, roza tutdik, namoz o'qidik, Qur'on o'qidik. Endi o'zimizdan ketmasligimiz uchun. Ya'ni men shu ishni bajarib qo'ydim, boplab qo'ydim emas, meni ujub bo'lmasin qalbimizda. Riyo bo'lmasin qalbimizda. O'zimizga suyanib qolmaylik. Men qildim, qilar ekanman, men qilar ekanman shu narsani. Xohladim, qildim deb qolmaylik. Agar biz xohlagan ishimizni qila olganimizda edi, bizni madrasada o'qib yurgan davrimizda ustozimizning gaplari zehnimga ko'p o'rnashib qolgan gaplardan biri. Talabalar ichida nisbatan a'lochiroq, peshqadamroq bo'lgan talabalar o'tirib qolindi. Ustozimiz o'tirgandilar. O'sha vaqtda yo kimdadir shu holatni sezdilar, yoki shunchaki nasihat qilgan bo'ldilar. Aytdilarki, sizlarda a'lochiliklaring, sizlarga ustozlar berayotgan narsani bir pasda yodlab tashlashlaring, kitoblarni o'qib tushunib tashlashlaring, bundan kibrlanib ketmanglar. Bu sizlarni ishlaring emas. Agar sizlar meni ishim desalaring, deb oldimizda mushaf turgandi. Mushafni oldilar, qani bir kunda mana shu kitobni yodlanglarchi dedilar. Men shuni qila oldim desalaring, o yodlab tashlashchi qani. Yoki bo'lmasa, mana bu kitobni olginda, kitob nomlarini aytdilar o'sha vaqtda, katta-katta kitob. Mana shu kitobni olginda yodlab tashlashchi mana shu kitobni izlagi boralarni. Yo'q. Yodlolmaysizlar, chunki Alloh sizlarga nasib qilsagina bo'ladi. Jazohumulloh xayran. Ana shu narsa qolgan. Haqiqatda shunday biz insonlar. Agar biz o'zimizdan deb bilsak shu ishlarni, solih amallarga biz qodirmiz deb bilsak, qani bundan keyin ham bo'lmasa, uxlamasdan turib tahajjud namozlari, kunni uzmasdan turib ro'zalar tutaylikchi, tuta olmaymiz. Kitoblarni yodlab tashaylik, fiqhlarni o'rganib tashaylik, tafsirlarni o'rganib tashaylik, hadislarni yodlab tashaylik. Qancha-qancha ilm xazinalar bor. Qilamiz degan ishimizni qilaylik, yo'q. Qilolmaymiz. Alloh taolo tavfiq bersagina qilamiz. Birinchi nuqta shu. Biz tavfiq Alloh taolodan ekanligini unutmaylik.
Ana endi aqlli inson, aqlli musulmon sifatida bir savolga javob izlaymiz. Bizga Alloh taolo o'zi iymon hidoyat bersa, undan keyin Alloh taolo solih amallar uchun o'zi tavfiq bersa, solih amallarni bajarganimizdan keyin Alloh taolo o'zi bizdan uni qabul qilsa, o'zi bizga unga mukofot bersa va oxiratda ham uning uchun bizlarni mukofotlasa, o'zi aqlli inson bundan ajablanadimi? Ya'ni o'zidan maqtana oladimi? Yoki riyo qila oladimi? Yoki faxrlana oladimi? Ya'ni qilgan ishlaridan. Yo'q, illoki Alloh taolo bergani uchun qildik. Demak, bizni kibrlanishga, ujub qilishimizga, boshqasiga hech ham haqqimiz yo'q. Tavfiq haqidagi ikkinchi nuqta, endi biz mana shu ko'z bilan atrofga qaraymiz. Bu Ramazonda biz roza tutib yurganimizda, namoz o'qib yurganimizda, Ramazondan oldin ham masjidga qatnab yurgandik, alhamdulillah. Ramazondan keyin ham qatnash niyat qilib turibmiz, alhamdulillah. Lekin shu vaqtni o'zida bizni qo'shnimiz, bizni qarindoshimiz yoki taniganimiz yoki tanimagan kishilarimiz atrofimizda xullas gunohda ma'siyatda yurdilar. Roza tutmadi qaysilardir. Qaysilardir namozga kelmadi. Qaysilardir faqat Ramazonda keldi. Allaqachon bugun ko'rmayapmiz uni. Endi o'shalarga qarayotganda boyaga ko'z bilan qaraylik. Ha, ular ham o'zlari xohlamagan uchun kelmayapti emas. Balki tavfiqdan mosuv bo'lgan uchun kelmayaptilar. Biz ular ustidan kulmaylik, ularga baho bermaylik. Ha, ularga da'vat qilib, ularga yaxshilik bilan Alloh taoloni eslatib nasihat qilishimiz mumkindir. Lekin ularni malomat qilib, ular kecha bor keldi dedi, bugun yo'q, ular tutmadi, falon deb piston deb malomat qilishga haqqimiz yo'q. Chunki tavfiq Allohdan dedik. Alloh tavfiq bermasaydi biz ham shunday edik. Alloh taolo bugun ibodatda yurgan insonni uni qalbidagi bir illatlari sababli yoki noshukurligi sababli ertaga razolatga burib qo'yishi mumkin yoki aksincha. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning hadislarining mazmuni bu. Banda umri davomida jannat amalini qiladi, ya'ni jannatga kiradigan, jannatga olib kiradigan amallarni bajaradida jannatga kirishga bir qadam qolganda do'zax amalini qiladida do'zaxga giriftor bo'ladi. Va yana ba'zi bandalar borki, ular umri davomida do'zax ahlining ishini qiladi. Lekin do'zaxga kirishga bir qadam qolganda jannat ahlining ishini qiladida jannatga kiradi. Bu bilan ko'p amalli kishini malomat qilib, kam amalli kishini maqtash ketmayapti. Bu yerda faqat gap inson oxirgacha solih amalda hidoyatda turish, sabot haqida gap ketyapti. Ya'ni Alloh taolo o'zi xohlagan kishini xohlagan vaqtda ya hidoyatga, razolatga burib qo'yishi mumkinligi haqida gap ketyapti. Ana shu bugun biz malomat qilib qarayotgan insonlar kuni kelib bizdan ancha afzal yoki biz bilgan boshqa afzal kishilardan da afzal insonga aylanishi mumkin. Buni ko'ramiz, mahalla ko'ylarida bilamiz. Kecha yaqinda ichib yurgan, chekib yurgan yoki boshqa buzg'unchilik qilib yurgan bir fasod bilan tanilgan kishilar bugun masjidda bizdan oldin borib, bizdan ko'ra ko'proq qatna, bizdan ko'ra ko'proq solih amal qilib yurganlar bor. Bilamiz shaxsan bu kishilarni. Yoki aksincha, kechagina bizdan bir safta namoz o'qib, bizlarning ichimizda kerak bo'lsa ba'zi boshqa insonlarni ibodatga, Allohga chaqirib turib, bugun hidoyatdan adashgan, ichib, chekib yurgan yoki boshqa bir buzg'unchilikni qilib yurgan kishilar bor. Mana shuni unutmaslik kerak. Inson tavfiq Allohdan ekan, mana shu narsani doim hisobini olish kerak. Alhamdulillah. Ya Alloh, menga tavfiq berding, meni muvaffaq qilding. Holbuki men sendan buni so'ramagandim. O'zingga hamdlar aytaman. Endi sendan yolvorib so'raydigan narsam shuki, meni bu tavfiqda bardavom qilgin. Menga doim tavfiq bergin. Doim solih amallarda bardavom qilgin deb duolar qilib va ana shu tavfiqning shukronasi o'laroq solih amallarda bardavom bo'lish kerak. Yoki ba'zi insonlar katta-katta amallar qiladi, lekin boshqa bir insonni kichkina amali ularni bosib ketishi mumkin. Bu ham tavfiqni bir ko'rinishi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir jang oldida tashqarida turganlarida Baro ibn Azib rivoyat qilib aytadilarki, oldimizga dedilar bir yuzini temir niqob bilan yopib olgan bir kishi keldi. Keldi-da, ya Rasululloh, men jang qilib keyin islomni qabul qilaymi yoki islomni qabul qilib keyin jang qilaymi dedi. Jang maydonining oldida turishibdi. Shunda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam avval islomni qabul qilgin, keyin jang qil dedilar. Va haligi kishi islomni qabul qildi, maydonga kirib ketdi va o'sha jangda shahid bo'ldi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam amila qalilan va ujziya kasiran dedilar. Ozgina amal qildi, lekin ko'p ajr mukofot oldi dedilar.
Ana shu aytganimiz tavfiq bu Alloh taolo yaxshi ko'rgan amallariga, o'zi yaxshi ko'rgan amallariga muvaffaq qilishi ham. Ya'ni bandani o'z holiga tashlab qo'ymasin degani, Alloh taolo o'zi yaxshi ko'rgan amallarga muvaffaq qilib tursin degan. Buning tarozusi, tavfiqning tarozusi solih amallar. Banda solih amallar bardavom bo'lishi. Fa ammal insanu idza mabtalahu robbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu robbi akraman. Alloh taolo marhamat qilib aytadi. Bir insonni uni imtihon qilib, Robbisi unga bir ikrom qilsa, unga ne'matlar bersa, banda aytadiki, Robbi akraman. Meni Robbim ikrom qildi deydi. Wa amma idza mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fa yaqulu robbi ahanan. Endi uni imtihon qilib, Robbisi uni rizqini tor qilib qo'ysa, Robbim meni xor qildi deydi. Insonning tarozisi shunday. Boy bo'lsa ikrom qildi. Agar rizqini tanqisroq qilsa, meni xorladi Rob deydi. Lekin oyatning davomida Alloh taolo bu inkor qilyapti. Kalla, yo'q, unday emas. Dunyoni ko'p kamligi inson boy yoki kambag'al bo'lishi hech narsani anglatmaydi. Ya'ni, tarixda Alloh taolo boylikni har kimga berganini guvohimiz. Xoh u do'sti bo'lsin, xoh dushmani. O'ziga vali tutgan, do'st tutgan Sulaymon alayhissalomda Alloh taolo dunyoga podshoh qilgandi. Insonlarni eng boy qilgandi. Va o'ziga dushman bo'lgan. Yer yuzida Alloh taologa eng katta jur'at qilgan va insonlarga qarata men sizlarni robbilaringman deyishgacha borgan Fir'avnni ham Alloh taolo boy qilgandi. Boylik bergandi unga. Demakki boylik Alloh taolo xohlagan kishisiga beradigan narsa ekan. Bu tavfiqni ko'rinishi emas. Lekin hidoyat, solih amal bu tavfiqning ko'rinishi. Hidoyatni Alloh xohlagan bandasiga bermaydi, illoki yaxshi ko'rgan bandasiga beradi. Qarang, ana shu payg'ambarlardan tortib tarixda o'tgan hamma solih bandalarda hidoyat, solih amal bor edi. Ularning hammasi Alloh taolodan mana shunday ikromga sazovor bo'lgandilar va butun dunyo insonlari, hatto bugungi kunda musulmon ham va g'ayri musulmon ham bemalol aytiladiki, dunyodagi eng baxtli insonlar o'shalar edi. Ya'ni solih amallar bilan o'tganlar edi. Lekin boylarni ajratish mumkin baxtli baxtsizga. Ammo solih amallarda o'tgan tavfiq bergan insonlarni hech ham istisnosiz aytish mumkinki, baxtli insonlardir. Ikkinchi nuqta endi Ramazondan keyingi holatimiz haqida. Biz Ramazondan umid qilamizki, gunohlardan poklanib chiqdik. Boshida shuni maqsad qilib kirgandik, Alloh taolodan so'ragandik va Ramazon ichida imkon qadar Alloh taolodan umid qilib amallarda bardavom bo'ldik va Alloh taolodan duolar qilib so'radikki, bu Ramazonni bizdan qabul qilib, bizni gunohlardan xalos qilishini. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning hadis muboraklarida "Man qoma Ramazona iymonan va ihtisoban g'ufira lahu ma taqaddama min zambih" kim Ramazon oyini iymon bilan savob umidida qoyim qilsa, o'tgan barcha gunohlari kechiriladi deganlar. Biz musulmon sifatida bunga iymon keltiramiz, bunga ishonamiz va biz o'sha bandalar qatorida bo'lganimizga umid qilamiz. Va bu o'rinda Alloh taologa hamd aytamiz. Negaki, nafsni poklash yuqorida aytilgandek, Alloh taoloning tavfiqisiz bo'lmasdi. Nafsni poklash degani najot topish degani. Biz inshaalloh do'zaxdan najot topdik. Alloh taolo Qur'oni Karimda qad aflaha man tazakka degan. Nafsini poklagan kishilar najot topdi degan. Alhamdulillah Alloh taolo bizni o'shalardan qildi deb umid qilamiz. Endi bundan buyog'iga Ramazondan keyin qanday bo'lishimiz kerak? Buni ustida bosh qotirish kerak inson. Birinchi navbatda zehnimizga o'rnashtirib olishimiz kerak bo'lgan narsa shuki, biz hali ham bandalik maqomidamiz va abadiy shunday maqomda qolamiz. Biz Alloh taoloning buyuk Robbining bandalarimiz. Bizni Robbimiz Alloh taolo. Alloh taoloning maqomi o'sha. Ya'ni abadul abad eng buyuk bo'lgan zot. Biz esa Alloh taologa bandalarmiz. Ramazonda ham banda edik, Ramazondan keyin ham banda bo'lib qolamiz. Bizga Ramazonda ibodatni farz qilgan, Ramazonda ibodatlar qilganimizda ko'p ajr mukofotlar bergan zot. Yoki Ramazonda ma'siyat qilishdan qaytargan, agar ma'siyat qilsak bizni azoblashi mumkin bo'lgan zot Ramazondan tashqari ham xuddi shunday muomala qiladi. Yani tashqarida ham biz solih amal qilsak Alloh taolaning roziligini topamiz. Agar
gunoh ma'siyat qilsak Alloh taolaning g'azabiga giriftor bo'lamiz. Mana shu narsani unutmasligimiz kerak. Biz Ramazondan poklanib chiqdikmi? Ibodatni halovatini topdikmi? O'zimizga katta-katta ajr mukofotlarni zaxira qilib oldik, iymoniy quvvatlar, ozuqalarga to'yib oldik dedikmi? Ana endi Ramazondan keyin o'shani qo'ldan chiqarmaslikka, balki uni yana ham ko'paytirishga harakat qilishimiz kerak. Ko'pincha bo'shashamiz. Shayton Ramazondan oldin Ramazonning birinchi kuniyoq kishanlangandi, lekin shaytonlar bugun ozod. Ya'ni Ramazon bitishi bilan ozod bo'ldi va qasamiga ko'ra ishni boshlaydi. U insoniyatni badbaxt qilish qasamini ichgandi. Insonlarni do'zaxda kuyish qasamini ichgandi, ya'ni shunga oborishga qasam ichgandi. Va biladiki, ko'pdan ko'p insonlar Ramazonda gunohlardan poklanib chiqqan. Endi shayton ham shunga yarasha harakat qiladi. Va bizga masalan xayollar olib keladi. Har Ramazonda qilganding yetar endi. Hozir Ramazon masku yoki bo'lmasa hozir kamroq qilsang ham bo'laveradi. Shu qabilda xayollarni olib kelar. Bu bilaylikki shaytoniy vasvasa bo'ladi. Biz bilaylikki shayton ey Allohning dushmani, men hali ham Allohning bandasiman. Men Robbim hali ham Alloh, menga sen hali ham dushmansan. Sen meni hali ham dushmanimsan. Deb mana shu qabilida ish qilishimiz kerak. Buning uchun Ramazonda qilgan ishlarimizni tartiblaganimizga ko'ra bundan buyoqqa ham harakat qilib tartiblab olaylik. Ya'ni Ramazonda tahajjudlar o'qidik. Bu oylarda ham hech uzmasdan tahajjud o'qishga odatlanaylik. Hech bo'lmasa uyqudan oldin. Uyqudan oldin 2 rakat nafil namoz o'qish ham tahajjud o'qishga kiradi. Agar kechani birpas uxlab o'tkazib namoz o'qisak, yana ham afzali. Lekin haligi 2 rakat namoz ham aslida tahajjud hukmiga kiradi. Yoki bo'lmasa roza, biz bir oy roza tutdik. Alhamdulillah Alloh taolo insonga o'zi yordam bersa, tavfiq bersa, uddasidan chiqa olar ekan, bu narsani demak biz tajribada o'tadik. Endi mana shu narsani amalda ham tatbiq qilaylikki, haftada dushanba yoki payshanba yoki har oyning 3 kunida, oyning 13-chi, 14-chi, 15-chi kunlarida roza tutishni qanday qilmaylik. Qur'on tilovatlari. Qur'on xatm qildik. Kimlardir 3 marta qilgan, kimlardir 2 marta, kimlardir kamida 1 marta xatm qildi. Kimlardir qilmagandir. Qilmaganlar qilishga harakat qilaylik. Ramazondan keyin bo'lsa ham, endi yanagi Ramazongacha ham shu holatda ketmaylik. Lekin bu oyda 1 marta, 2 marta, 3 marta xatm qilganlar, alhamdulillah, demak, qissa bo'lar ekan, inson taqatdan oshiq ishlarmas ekan bu. Buni harakatini qilaylik. Ya'ni Qur'oniy viritlarimizni uzmasligimiz kerak. Har kuni muayyan vaqtda muayyan juzni o'qishni o'zimizga odat qilaylik. Ramazonda qildik shu narsani. Vaqt o'tib ketyapti, boshqa qilyapti deb darro bo'lsa-sek Qur'onga oshufta bo'ldik, Qur'onga bog'landik. Ramazondan boshqa ham shu amallarga kirishga harakat qilaylik. Sadaqalar, umuman solih amallarni hammasida. Bizga Ramazon tajriba bo'ldi. Haqiqatda boya aytilgandek umumiy ma'noda inson qila olar ekan solih amallarni. Inson Alloh taologa bandalikni har holda o'zi alhamdulillah Allohga hamd aytadigan miqdorda bo'lsa ham ozgina bir umid qiladigan darajada, ya'ni Alloh taolaning rahmatidan qila olar ekan. Inson bir amal qilsa, solih amal qilsa, ya'ni o'sha amalini qabul bo'lganini Alloh taolo biladi, ammo bandaga Alloh taolo ba'zi bir jihatlarini bildirar ekan. Salaf solihlar aytadilarki, banda bir solih amal qilib, orqasidan yana bir solih amalga muvaffaq bo'lsa, demak, birinchi qilgan amali qabul bo'lganini nishonasi deyshadi. Shunga ko'ra Ramazondan keyin ham ibodatlarda, solih amallarda bardavom bo'lsak, inshaalloh umid qilamiz Ramazonimiz qabul. Va shunga harakat qilishimiz kerak. Ya'ni Ramazon ro'zasini tutdik. Mana endi Ramazondan keyingi ro'zalarga e'tibor berishimiz kerak. Avvalo Shavvol oyini ro'zasi. Bu oyini ro'zasi sunnat Rasululloh sallallohu alayhi va sallam kim Ramazondan keyin Shavvol oyidan 6 kun ro'za tutsa 1 yillik ro'zani savobini oladi dedilar. Mana shu Shavvol oyi, hatto ba'zi ulamolar bu haqda Shavvol oyining ro'zasi Ramazon oyidagi qusurlarga, kamchiliklarga kafforat bo'ladi degan ekanlar. Bir jihatdan esa bu inshaalloh solih amaldan keyingi yana bir solih amal qilishni bir ko'rinishi va narg'i solih amalni qabul bo'lishini bir nishonasi bo'ladi inshaalloh. Va buni atrofida yana dushanba, payshanba kungi ro'zalar va har oyini 3 kuni, ya'ni 13-chi, 14-chi, 15-chi, ya'ni qamariy oyining 13-chi, 14-chi, 15-chi kunlarida ro'zalarini ham aytishimiz mumkin. Demak, solih amallarda bardavom bo'lish kerak. Keyingi masala gunohlardan tiyilish. Allohning fazli bilan gunohlardan tiyilish imkon qadar. Bu oylarda ham gunohdan uzoq bo'lish kerak. Ayting, bu oyda
Ba'zi birodarlarimiz bor, ba'zi akalarimiz bor. Masalan, Ramazondan oldin ba'zi bir gunohlarni juda yengil sanagandir. Ko'z gunohimi, til zinosimi yoki boshqa gunohlarmi, yoki bo'lmasa aroq ichib yoki boshqa bir mast qiluvchi Alloh taolo harom qilgan ichimlik ichib yurganlar bor. Yoki bo'lmasa Alloh taolo harom qilgan narsalarni chekib yurganlar bor, sigaretmidi, nosmidi. Ana shuni tashab, ya'ni Ramazon ichida chekmaganlar bor, yoki bo'lmasa saharlikdan iftorgacha chekmaganlar bor, roza tutgan. Shularga savol beramiz. Siz mana shu qilgan ishingizdan afsonasizmi? Ya'ni Ramazon ichida tiyilgan gunohingizdan afsonasizmi? Ramazon ichida gunoh qilmasdan turib, Ramazon ichida toat qilib, o'zingizni badaningizda hech bir og'irlik sezdingizmi? Ya'ni malollanish sezdingizmi? Yo'q. Ishonch bilan nomingizdan javob bera olamiz. Ya'ni Ramazonda, qo'yingki Ramazonda, boshqa oylarda ham gunohdan, ma'siyatdan tiyilgan inson faqatgina o'ziga quvvat oladi. Faqat rohat oladi, qalbi huzurlanadi. Shuning uchun ham ruhiy tarbiya ulamolari aytadilar, solih amallar insonning qalbiga nur beradi, yuziga nur beradi va uning jismiga quvvat beradi deydilar. Ko'ring, biror bir inson tarixda o'tgan, umrida solih amal qilgan, umri toat ibodatda o'tgan, haromdan ichimlikmi u, yeyishmi u, muomilami u, hammasidan umuman yuz o'girgan, farzandlarini ham shunga ko'ra tarbiya qilgan inson tarixda birortasi shu qilgan ishdan afsuslanganini ko'rganmisiz? Yo'q, unaqa odamni o'zi yo'q. Yoki bo'lmasa, o'lim to'shagida, o'limi oldidan turib, ana shunday solih amallarga afsuslanib, gunoh ma'siyatlarini vasiyat qilib, ya'ni bolalariga, yaqinlariga, men afsusdaman, toatdan o'tganim uchun, toatlarda ibodatda o'tganim uchun, sizlar endi unday o'tmanglar degan kishilarni eshitganmisiz? Yo'q. O'sha insonlar hattoki umrida ko'p qismi, kunlarining ko'p qismi och o'tgan bo'lsa ham, chanqagan bo'lsa ham, boshqa insonlar kiygan kiyimni kiya olmagan bo'lsa ham, boshqalar yegan tansiq taomlarda ora-sira bo'lsa ham bir yeb ko'rmagan bo'lsa ham, lekin hech qaysisi bu o'tgan umridan afsuslanmagan. Siz ham afsuslanmaysiz. Bu narsa ichingizdagi narsa. Endi Ramazondan keyin ham shunda bardavom bo'lishga harakat qilish kerak. Bu o'zimga avvalo tegishli, hammamizga tegishli. Biz ma'siyatni qanchalik qalbga dog', yuzga dog' va badanga bir charchoq beradigan, quvvatdan qoldiradigan bir illat deb bilamiz. Ramazondan keyin ham bu narsalardan tiyilishga harakat qilishimiz kerak. Demak, amallarda bardavom bo'lamiz. Alloh taoloning huzuridagi mahbub amal ham shu. Ahabbul a'mali ilalloh adwa muha wa in qalla. Alloh taologa suyukli bo'lgan amal oz bo'lsa ham davomli bo'lganidir. Ramazonda katta-katta amallarni qilib, Ramazondan keyin hammasini bir chekkaga yig'ishtirib qo'yganimizdan yil davomida davomli, kam-kam bo'lsa ham davomli qilgan amalimiz suyukliroq ekan. Shu narsaga e'tibor beramiz. Bu gapirilgan gaplar hammasi oddiy gaplardir. Kimlardir ko'p eshitgan gaplar, boshqadir. Faqat biz yurakdan gapirishni istadik xolos. Va yuqoridagi gapni qaytarish bilan, takrorlash bilan gapga xulosa qilamiz. Alloh taolo bizning Robbimiz. Ramazondan oldin ham, Ramazon ichida ham va Ramazondan keyin ham Robbimiz bo'lib qolaveradi. Abadul abad podsholarning podshosi bo'lgan zotdir Alloh taolo. Va biz Ramazondan oldin ham, Ramazon ichida ham va Ramazondan keyin ham Alloh taoloning bandasi edik va shundayligicha qolaveramiz. Har bir ishimizni, har bir so'zimizni, qo'yingki har bir harakatimizni Alloh taologa maqbulmikan, Alloh taologa manzurmikan, ya'ni Alloh taolo yaxshi ko'rarmikan buni yoki g'azab qilarmikan degan mulohaza bilan qilaylik. Inshaalloh yutqizmaymiz. Alloh taolo Ramazonimizni qabul qilsin. Ramazondan keyin ham bizlarni solih amallarda bardavom qilsin. Alloh taolo doim bizga tavfiq bersin. Bizlar bilan birga roza tutgan, bizlar bilan bir safda turgan birodarlarimizni hammasini ham Alloh taolo Ramazondan ko'zlangan maqsadlar bilan chiqqan bandalari qatorida qilsin va bizlar bilan namoz o'qimagan, balki ko'chalarda gunoh ma'siyatda yurganlar bordir. Alloh taolo ularni tez kunlarda safimizga qo'shsin. Masjidlarda birgalashib namoz o'qishni, birgalashib toat ibodat qilishni va Alloh taoloning huzuriga ham birgalashib borishni Alloh taolo muvaffaqiyat yasar qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.